Bobodehqon mahallasida joylashgan 2-3 sotix yer maydoniga ega bo'lgan uchastkani obzor qilishga keldik. Orientirimiz esa Turkiston restorani. Chap tomonimizda esa letniy kuxnyamiz joylashgan. O'ng tomonimizda esa bir mashina sig'adigan joyi ham bor ekan. Asosiy uyimizga kirib kelganimizda esa katta hol gastevoy kutib olar ekan. Uyimiz juda fayzli ekan. O'ng tarafda birinchi eshigimiz bu oshxona. Katta va kengligini qara o'rtoq. Oshxonadan chiqqanimizda esa ikkinchi xonamiz bu zal. Umumiy maydonimiz esa 360 kvadrat. Zaldan chiqqanimizda esa to'g'rida общий gastevoy sanuzelimiz joylashgan. O'ng tomonimda esa birinchi xonamiz radiatorskiy spalnyamiz. O'zini отдельный sanuzeli bilan совмещенный qilingan. Endi esa podvolimizga tushganimizda katta bitta yaxlit xona qilingan ekan. Ikkinchi etajimizga chiqqanimizda esa o'ng tomonimizda birinchi spalni xonamiz joylashgan. O'zini balkonchiki ham bor ekan. Endi esa o'ng qo'limda katta va keng zalimiz joylashgan. O'ng tarafimizda spalnyamiz joylashgan. O'zini sanuzeli va garderobniy xonasi ham bor ekan. Chap tomonimizda esa spalni xonamiz, o'zini sanuzeli ham bor ekan. Narxiga keladigan bo'lsa, o'rtoq 300 ming so'ralmoqda. Ozgina sunnatiga kelishadigan joyi bor. Ulgurib qol.